Bugungi obzorimizda 280 ming so'mlik smartfon Realme Note 60X. Videoda ko'rib turganlaringizdek, biz smartfonimizni защитный plyonкасы kirchilib turibdi. Bu nima desangizlar, biz eksperiment etib ko'rdik. Ya'ni bu smartfonimizni 1-1,5 metrdan tajab ko'rdik. Bu smartfonimiz displeyida Armor Shield texnologiyasi qo'llangan bo'ladi. Ya'ni har xil zarbalarga chidamli. Tushga etsam smartfonimizda hech gap so'z bo'lmaydi. Bu smartfonimizning asosiy birinchi fishkasi edi. Smartfonimiz asosiy displeyini to'xtaladigan bo'lsak, IPS displey 674 dyuymni tashkil etadi, 90 Hz ni podдерживает, ya'ni ishlatgan vaqtda qotishlar sezilmaydi, plavniy ishlab beradi. Quyosh tengida 800 nitgacha yorug'lik berib biladi. Ikkinchisi, bu smartfonimizni protsessori Unisoc Tiger 612 budjetli segment orasida eng ommabop protsessorlardan biri bo'ladi. Kichkina o'yinlarni ko'tarib beradi. Qatmasdan PUBG Mobile'ni test etib ko'rdik. Telegram, Instagram ishlatgan vaqtda o'zina berilgan vazifalarni yaxshi bajarib beradi. Smartfonimizning akkumulyatori 5000 mAh ni tashkil etadi. Bir kun internet bilan bemalol xizmat uzatib bersa, 1,5 kun internetsiz xizmat uzatib beradi. Smartfonimizning korobkasining ichidan zaryadchik, chexoli va обязательный защитный plyonkasi bilan jihozlanib keladi. Bu smartfonimizning yana bir plusini aytaman sizlarga. Bu smartfonimiz ikkinchi sim kartasini Perfectum, ya'ni room kartini ham o'qiydi. Bu tana boshqa smartfonlarda uchramaydigan xususiyatlardan biri bo'ladi. 280 ming so'mlik smartfonda shuncha xususiyat bo'ldi. 280 ming so'm, 280 ming so'mlik dedik. Bu nima desangizlar, bu smartfonimizga aksiya qo'yib berganmiz. 1 680 ming so'mlik smartfonimizni 6 oygacha foizsiz eksiyada bo'ladi. Bu telefonimizni qo'ldan telefon ko'p tushib ketadi yoki nima ishlatganda otib beradi, danishlarga yuborib qo'yamiz. Sizlarni asosiy filial Texnobozor Urganch filialida, Parkandi filialimizda, Qo'shko'pir filiallarida kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.